Shahzoda from Uzbekistan. Oqqora rang meni eng yaxshi ko'rgan rangim, sevimli ranglarimdan va ayniqsa mana shu doppidagi ornament menga juda ham yoqadi. Mana shu bodom nusxasi, qalampir nusxasi menga juda ham yoqadi. Mana shu nusxadan kolleksiya qilaman deb o'zi ancha yil oldin mo'ljallab qo'ygan edim va nihoyat shu vaqti bo'lgan ekan. Shu 2018-yilga Moda Rossiya festivaliga olib kelish nasib qildi. Va ayniqsa paranjini ko'rsatishi juda ham qoladim, chunki tarixiy bizani qadimgi libosimiz va paranjida bo'lgan bizani qadimdan avlodlarimiz, ayollarimiz shu uchun paranjini birinchi raqamli paranji bilan boshlashni xohladim. Ryukzak, sumkalar yasadim. Asosan shu. Lekin oyoq kiyimni hammasiga mahsus qilishni juda ham xohladim, chunki bizani o'zbek momolarimiz, buvilarimiz hammasi shu maxslarni kiyishgan, sevib kiyishgan. Hattoki o'zim buvim ham maxsini kiyib, har doim bolaligimdan maxs kiyib kelardilar, maxslarni yechib qo'yardim men. Endi maxsini kiyishmaydi har holda. Endi doppini ham ko'pchilik kiyib yurmasligi mumkin, lekin ko'ylakni o'zini kiyib yurish mumkin. Har bitta libos. Shu bosh kiyim bilan oyoq kiyimdan tashqari, bosh kiyim bilan oyoq kiyim sahna libosi bo'lib to'ldirib turibdi-da bir-birini. Kompozitsiya. Shu o'zbek jurnalistlarimiz meni tanqid ostiga olganlar ham bo'lgan. Nimaga nuqul adrasdan, atlasdan kolleksiya qilasiz deb. Shu trikotaj matolardan, keyin kundalik liboslar nimaga qilmaysiz? Modniy, zamonaviy liboslar qilmaysiz deyishgan. Men juda ham xohlayman o'zimizni, o'zbekchiligimizni ko'rsatishda, chunki dunyoni har bir davlatiga borib, shu atlas ko'ylaklarni o'zim kiyib yursam ham ko'chada, shu shopping qilib yurgan vaqtlarimda hamma turistlar menga chet el davlatlaridan hamma hayratlanib qarab, juda ham chiroyli, oh very beautiful deyishadi, men xursand bo'laman-da. Va sahnaga, podiumga olib chiqsam ham shu defilada ham tomoshabinlar ham boshqacha havas bilan qarashadi-da, xuddi o'sha O'zbekistonga sayohat qilgandek bo'ladi ular. Keyin mana shunaqa bosh kiyimlarni ko'rib, oyoq kiyimlarni, paranjilarni ko'rib, ularda boshqacha ruhiyat bo'ladi. Shu uchun men hech ham tashagim kelmaydi shu atlas matosidan hech bo'lmasa fragment element bo'lishini xohlayman. Kelgusi kolleksiyalarimda zamonaviy, yana ham zamonaviy qilmoqchiman. Kundalik hayotlarda kiyib yuradigan, lekin o'zbekcha qanaqadir milliy ornamentlarimiz bo'ladi.